vaqtınız varken, şu çenaqdığanğa de. Bunun nim ko'rilish bo'ldi desa, endi cheniqishga vaqt ajratamdi adam demoqchi. Nurg'ulga muhim ish va demoqchi. Lekin shunda, lekin qoida bo'yicha aytgan chog'da bizning yeyishimiz, ishimiz qanchalik muhim bo'lsa, bizningki o'zimiz salomatlik asrash o'xshashli muhim. Agar salomatligimiz bo'lmasa, yeyili ichkilim bo'lmaydi, xizmat qilg'ilim bo'lmaydi. Oddiy bir narsa. Shuningdek, odatda bizningki shu xalqimizning ichidami eng chong xatolik bu yer chiqadi. Şu vaqtni nima ajrata lekin chiniqishga boshqa. Amaliyot shu odamlar qarasangiz kunlik hayotida necha soatlab qo'li telefon tushmaydi. Ma'nisiz ishlar o'tkazdi, yo boshqalar paranglashib o'tirdi, yo televizorning oldida o'tirishi mumkin. Ammo 1 soat vaqtni chiqib chiniqsa, uniki salomatlik uchun nurg'ulga foydaliligini biladi, bilgan bilan qilmaydi. Endi mayadiki jismoniy, ruhiy va ijtimoiy kasalliklarning munosabatini deyishdan burungi buni deyishimlik maqsad bir qancha sabab bor. Birinchisi jismoniy jihatdan siz har qanday bir kasal yo'liqsangiz, u aniqlam sizning ruhiy kasalligingizga va ijtimoiy kasalligingizga ta'sir oldi. Masalan, buni oldin qatim biz nima deyishgan sizlar amal va cho'qim amobat tilda hamma odam tushunadigan tilni ishlatamiz deb. Mana shunlashqa hammalar tushunadigan amal va sog'lomlik ishlatadigan kasbiy tillarni ishlatmasga tirishiman. Masalan, bir odam deylik qatnash voqeasi uchirdi. Qatnash voqeasi uchirgan vaqtda umurtqa sundi. Umurtqa sungan vaqtda oldi qo'polmaydi, karvat yetish kerak. Tasa qaygan qadar. Unda onu qanday bo'ldi desangiz, agar shu oiladagi reis bo'lib qolsa, oilaning iqtisodi shu odam bog'liqlik degan gap. Agar u odam ishga ketamasa, ailesi qarsa uyning kirasi to'shab qolgan kirani o'tamasa, uningki ba'zan iqtisodiy qiyinchilik kelib chiqqanda bu odam karvatida yotadi. Uningki cho'ng kichik tartibiga oilasi bir yordam qilish kerak. Buning hammasi yig'ilib qanday bo'lsa, bu odamga ro'y besim paydo qildi. Normal ish. Agar men menda bo'lmagan bo'lsam, oilamni yaxshi baqa olaydim, ishga ketalaydim. Uningdan keyin balalarim menda qiynalib qolmaydi. Hech bo'lmasa, o'zimning ochidan o'zim chiqdim deydi, shundaqmi? Bu necha yetish jarayonida bu ro'y kasallik paydo bo'ldi. Jismoniy kasallikda ro'y kasallik paydo bo'ldi. Ro'y kasallikdan qanday bo'ldi degan chog'da ijtimoiy kasallik paydo chiqdi. Ijtimoiy kasallik qanday degan chog'da bir normal odamniki atrofdagi kishilar bilan normal aloqani qilolmaslik yoki normal aloqani davomlashtirolmaslikni biz ijtimoiy kasallik deymiz. Bu ijtimoiy kasallik tunjolab oiladan boshlaydi. Oila ichida bir-biridan yaxshi munosabatni qurolmaydi yoki qurgan munosabatni davomlashtirolmaydi. Undan keyin bu odam agar o'ziniki sog'lomligini ro'yi jihatdan yoki ijtimoiy jihatdan yaxshi kontrol qilolmasa, bu umr husniga odam qanday qil degan chog'da boshqalar normal bir savol so'rasa, oilasiga uningga tartib jo'natib kishilar bilan normal undan keyin qanday chiqadi desa, oilada huzursizlik kelib chiqadi. Bu odamniki keslik texim ig'ilib ketishi mumkin. Endi buni tam eksi tushundirsak, mesela ijtimoiy kasallik olan bir odamniki jismoniy kasallik bo'lib qolish ehtimoli bor. Bu qanday gap desangiz, mesela siz atrofingizdan chiqisholmaysiz. Xizmatdoshlaringizdan chiqisholmaysiz, do'stlar birodarlardan chiqisholmaysiz, oilangiz bilan chiqisholmaysiz, qo'lim qo'shnilardan chiqisholmaysiz, jilxo bir odam endi. Undan keyin qanday bo'ldi desangiz, yo'lda mashina haydayapsiz, bir shaqada o'dab bitsa, ashum jillar vaqirab ketasiz. İctimai bu bas qo'patni xapimma desimi, nimda xapimmaydim, ko'zing yo'qmi, ko'zing esa mask taqib olganimdan qarab aytsan olmamdi degandek yo'q ish qilam vaqirab ketdi. Undan keyin u qanday nerasiga ta'sir ko'rsatdi? Balkim uzoq o'tmay qatnash voqea sabab bo'lishi mumkin. Diqqat chetilgandan keyin. Qatnash voqea surishdan bo'ldi, yarilish kelib chiqadi, vaqtida jismoniy jihatga kasallik paydo bo'ldi. Bu uchta bir-biri bilan zanjir bog'liq. Shunlashqa biz faqat jismoniy jihatga kasalliklarga markazlashib, ro'y jihatga va ijtimoiy kasallikka sal qarsak qat'iy bo'lmaydi. Bo'labmi, ro'y jihatga va ijtimoiy jihatga kasallik intayin muhim. Nurg'unlagan kasalliklarga sabab bo'ladi. Lekin biz tam aksiya buni asosan nazardan saqt qilamiz yoki muhim emas deb qaraymiz. Boya siz deb o'tgandek jismoniy, ruhiy, ijtimoiy sog'lomlik bir-biri bilan zich munosabat ekan, chambarchas bog'langan ekan. Shuning birisi yuz bergandan keyin, ya'ni ikkisining yuz berish ehtimollik bor ekan, endi boya siz degandek men shunday tushundim.
Shundoq. Undaqda bu kasallarga sabab bo'lgan omillar qaysi hamda qanday bir narsaning bir sabab bo'ldi ekan? Bu kasallarning sababi haqida. Hamda umumiy jihatda elib aytgan chog'da har qanday bir kasallik, mayli jismoniy jihatdan bo'lsin, ruhiy jihatdan bo'lsin yoki ijtimoiy kasallik bo'lsin, oldi bilan umumiy jihatdagi sabablarni deb o'tsak, chunki jismoniy jihat kasallikka sabab bo'lgan omillarni ayrim, ruhiy jihatdagi ba'zan omillar o'xshamaydi va ijtimoiy jihatdagi kasallikka sabab bo'lgan omillar o'xshamaydi. Chunki kelar qatimda faqat bugun kirish oldi uchun kelar qatimki vaqtlarda ayrim to'xtalamiz. Umumiy jihatdan ta'sir ko'rsatgan omillar ijtimoiy iqtisodiy sharoit ta'sir ko'rsatdi. Undagi u odamniki kasbiy ta'sir ko'rsatdi. Ailaniki qurilish ta'sir ko'rsatdi. Muhit degan vaqtimizda ailaning ichi yoki jamiyat shundaqla atrofidagi qanday yerda o'tag'imiz ta'sir ko'rsatdi. Masalan, sizning o'tag'an mahallangizda bir kan karxon bo'lib qolsa, zavodlar, undan chiqqan istiqoq bo'lishi mumkin, keraksiz moddalar bo'lishi mumkin. Bu atrofidagi tuproqni, havoni bulg'aydi. Bu bevosita sizning sog'lomlikka ta'sir ko'rsatdi. Bu muhit deganimizda keng doirani o'z ichiga oldi. Undan boshqa sizniki atrofingizda kishilarga ta'sir ko'rsatdi. Qanday kishilar bilan aloqasiz, qanday kishilar bilan birga yashaysiz, bu bevosita ta'sir ko'rsatdi. Masalan, siz doim negativ energiya birdan bir odam bilan davomli aloqa qilsangiz, suhbat qilsangiz, sizga bilib-bilmay ta'sir ko'rsatdi. Chunki to'xtatmay u shu negativ bir narsani so'zlab turdi sizga. Undan boshqa irsiyat. Ama irsiyatniki roli %10 atrofida deydi butkul mutaxassislar. Qolganning hammasi boshqa omillardan kelib chiqishi mumkin deydi. Buningki boshqa omil degan vaqtimizda shaxsiyniki tozalik masalasi bor. Kasallik asosan sabab bo'lgan muhim nuqtalarning biri shaxsiy tozalik va ommaviy tozalik deymiz. Shaxsiy tozalik deganda o'zingizniki kishisel tozalik, undan keyin oila ichki tozalik. Shundaqla teshidagi muhit tozalik degan vaqtimizda mahalladagi cho'ng jihat aytganda shahar ichidagi muhit. Masalan, har yer axlat tashlab turamdi. Axlat tashlagandan keyin puraydi. Undan chiqqan mikroblar va o atrofda yashagan insonlarga ba'zan yuqumli kasallar paydo bo'lishi mumkin. Mushunga o'xshab nurg'unlagan omillar bor. Bu omillarning hammasini deb o'tsak hozir vaqt uzrab ketib qoladi. Mushunlar men bir qancha misollarni olib aytdim hozir. Bir odamning sog'lomligiga ta'sir ko'rsatadigan omillar intayin ko'p. İctimai, iqtisodiy, muhit, undan keyin o'zingizniki yashash usuli. Ba'zi odamning yashash usuli nihoyatda ta'tur. Masalan, at deganda soat 11 da qubdi, 12 da nashd qildi. Undan keyin tushdan keyin 4-5 bilan tushlik tomoq yedi, kechki tomoqni 10-11 da yeydi. Undan keyin yana o'xshash shu shaklda davom qildi. Bu odamning keyingi vaqtlarda ba'zan xarakterli kasalliklarni paydo qildi. Bu yashash usuli xatolik. Yoki ba'zi odamlar qanday qildi desa, to'xtamay tiz tomoqni tomoq yeydi. Masalan, KFC, McDonald's o'xshash narsalarni. Buni hammadan bilamiz, axlat tomoq tizimlikida bor. Chunki odamni semirtadi, nurg'un kasalliklar sabab bo'ldi. Endi bu shuncha savol yodimga kechib qoldi. Shu tayyor yemeklar bor ya, masalan, donar degandek, pizza degandek bir narsami shu yemek qatoriga kiramdi ya, axlat yemek qatoriga yoki. Axlat yemek qatorida masalan McDonald's, KFC deymiz, undan keyin Pizza Hut deymiz. Bununki odamga zararli moddalar intayin ko'p. Ichimlikdan ichida bilasizlar, kola, Pepsi bor. Endi bularning hammasi axlat yemekliklar qatorida. Endi mushuni yegan odam qarasangiz ko'pincha simiz. Masalan, Amerikada eng cho'ng masalalarning birisi shu. Chunki Amerikada tiz tomoqlarniki umumlashgan bo'lib shundaq McDonald's, KFC, undan ichimlikning ichida kola, Pepsi o'xshash. Endi bularning hammasi qanday qildi desa, yashashga xato usullar. Undan keyin bayqadek burun nakiniyatida, undan keyin qubudi, tomoq ish vaqtida o'xshash olmaydi, chiniqmaydi, tomoqin jiq chiqadi, aroq ichadi. Bular xato yashash usuli. Bularmi insonlarning salomatligiga bevosita ta'sir ko'rsatgan omillar. Yashashdagi ba'zi bir tartibning bo'lmasligimi, insonning hayotidagi ba'zi bir tartibning bo'lmasligi, yemak ichmayni vaqtida o'zman davosam shu insonning jismoniy sog'lomligiga ta'sir ko'rsatadi ekan hamsa. Eng chong omillarning biri shu hozirgi dunyoda tortishayotgan. Masalan, bizningki Uyg'urlarniki shu yemak ichmak odati qarasangiz, bular bu vaqtda intayin o'lchamlik bizniki. Qanday desangiz 8 bir asosan hamma nashli qilib bo'lamiz. Normal vaqtda.
Onunki 12 bilan 1 arasında amayli asasen tushlik tomoqni yeymiz. Kechlik vaqt tomoqni 6-7 arasida yeb bo'lamiz. Hamda zaten mutaxassislar da'vat qilgan vaqtimiz shu. Mümkün bo'lsa mush araliqda yangladi. Bizniki tomoq yeyish vaqtimizniki jihatdan masala yo'q. Lekin tomoq yeyish usul jihatdan xatolik bor bo'lishi mumkin. Masalan, bizda kechki tomoq biroz og'ir yeymiz. Odatda kechki tomoqni yengil yeyish kerak, chunki kechki tomoqdan keyin odat harakat bo'lmaydi. Ko'pincha tomoqdan keyin uyda o'tiramiz, televizor izlaymiz yo uydagilar paranglashib o'tiramiz. Harakat bo'lmaganligi uchun tomoqning gezin bo'lishi bizda tez to'xtaydi. Undan keyin semizlik kasalligi sabab bo'lgan omillarning biri bu. Nəhayət ətraflı ixcham tushuncha oldu. Allah razı olsun. Undaqda siz bir tədqiqatçı akademisyen bo'lib bilan boya siz deb o'tgan 3 xil kasalliklarning qaysi bizning muhojirat yashayotgan xalqimizda ko'proq ko'rilyotidi? Buning sababi nima? Shu vaqtda bir tushunchalaringizni bayon qilsangiz. Bo'ladi. Men kirishdim biroz qistirib o'tib ketdim. Meniki ko'z tushimda vatandan o'xshash, muhojiratdan o'xshash bizga eng cho'ng yoki eng og'ir bo'lgan kasalliklar asli jismoniy jihatdan emas, ruhiy va ijtimoiy jihat kasalliklar. Ammo eng ta'sirli bizga yana shu ruhiy va ijtimoiy jihat kasalliklarni ishtirok qilish. Nima uchun desangiz, bizda qabul qilmaslik bor. Sizda manda masala bor desa va menga deydi. Mushum kasallik qo'lamdi deydi. Mesela ijtimoiy jihatdagi benormallik kasallikni desangiz, bu kasallikimiz odamning xarakteri deb turib oldi. O'zining gapini turdi. Endi ruhiy jihatga desangiz, taki elishib qilib, shu ruhiy kasalliklar doktorxonaga kirib qolmoqchi uni qabul qilmaydi. Lekin bizdagi umumiy masala asosli mushkil xil kasallik. Endi bu nima uchun ko'p desangiz, tabiiyki bizning hozirgi ahvolimiz hammalarga, ya'ni deb etishning hojati yo'q. Endi bizning beshimiz kelgan kunni boshqalarningki beşe kem geldiği için desingizmi his qilolmaydi ekan. Ko'ngli yerim bo'ldi ekan, tasalli berdi ekan, lekin his qilolmaydi ekan. Bizda bir maqol tamsil bor, tish og'rimagan odam tish og'riqini his qilolmaydi deb. Tish og'rib boqmagan odam tishim og'rib ketsa deydi, qanday og'rig'ini bilmaydi. Chunki og'rib boqmagan. Shunlash siz har qanday desingizmi, boshqalar anglamagandeklar, shu bizning keyin beshimiz kelgan bu kun insanlarniki bir normal bir adamniki ruhiy jihatdagi sog'lomlikning buzilishi, ijtimoiy jihatga bir normal bo'lishi normal. Mushunday vaqtidami ruhiy jihatda normal bo'lsa, ijtimoiy jihatda hech qanday ta'sir uchirmagan bo'lsa, demak u odamda bir masala bor. Chunki odam sirtdan kelgan bir besim qarta siz cho'qim tepki bersiz. Shundaymi? Mesela sırt çıkmasın, soğukta üşüp qalsa to'ngib ketsangiz, cho'qim men to'ngdim deb sal qirliroq chapani kiysiz. Sizniki o so'quq bo'lgan tadbiringiz. Mesela sizga mushunchalik og'ir besim kelsa, og'ir kun kelsa, ota-onangiz bilan ko'rishaolmaysangiz, bunday og'ir kunlarda normal bir odamningki cho'qim psixikasiga ta'sir ko'rsatadi, ruhiy jihatga sog'lomlik ta'sir ko'rsatadi, ijtimoiy jihatga ta'sir ko'rsatadi. Bular axir apirib nima qildi? Jismoniy jihat kasallikka ta'sir ko'rsatdi. Masalan, badansal yoki jismoniy kasalligimizda masalan yurak kasali bo'lib qolishimiz mumkin. Nurg'unlarimizdagi masalan qon besimi yuqori odamlar ko'p hozir. Nima uchun? Chunki hammamiz ta'sir qilavergan ekan, u bir yerdan kelib chiqadi. Endi mayadagi masala ruhiy jihatga, ijtimoiy jihat bevosita ta'sir ko'rsatadi odamniki, o sirtdan kelgan besimlar. Shunlashqanda buni qabul qilishimiz kerak. Bizda bu masala bormi? Bor. Chunki bizim bir adam başqalarga o'xshash. Mesela bu etrafınızda qarsangiz, mesela siz Yevropada yaşayapsınız, men Turkiyada yaşayapman. Bu etrafımız yerliklar adi kichikdan ishga bardashlik bermay, to'g'ri yeydi. Nim bo'ldi desa men pek besim uchrab ketdi. Men buni yemsam bo'lmaydi deb. Odatki masala. Lekin biz jo'da qarsangiz, bizning beshimiz kelgan kunni hamda insonning beshi kammisin. Lekin yana yashashni chidab kilovatimiz nurg'ulg'an odamda har xil qarsin, nurg'ulg'an asos hammamizga deb psixik masala bor. Ijtimoiy jihatga bir normalligim bor. Endi buni qabul qilishimiz kerak. Qabul qilmay turib buni hal qilib bo'lmaydi. Meniki ma programga bo'ldi, men qatnashay deyish asos sababim shu. Azroq bo'lsa-mu boshqalar foydamiz bo'lib qolsa, ajib emas deb. Endi buniki mavjud bo'lgan masalani qabul qilishning o'zidan masalani yarim hal qilganlik. Agar qabul qilmasa, siz nim desingizdan qarshilab qabul qilmaydi o masalani. Senda mana masala yo'q deb qolsa, turaverdi, teg'imi ig'irlashib ketadi.
agar qarshi taraf qabul qilsa, uning oldini olish yoki mavjud masalalarni sal yengillatish qarta tadbir elib berish kerak. Mesela ro'yi jihatiki bir odamda masala bor bo'lib qolsa, senda manda masala bor ekan, buni cho'qim o'zgartirishimiz kerak desak, mesela qarshi taraf qabul qilsa, shu odamniki amaliy ahvoli qartab biz maslahat bersak bo'ldi, yo shuni qarta o odam tadbirni azib bo'ldi. Mesela ijtimoiy jihatdan shunda. Bizdeki hozir shu muhojirat yashayotgan eng cho'ng masalalarning tubkin yiltizini axtarib chiqsangiz, bu ijtimoiy benormallikdan kelib chiqadi hozir. Bir-birimizga yo'l qo'ymaymiz. Ba'zan to'g'ri gap qilsak, qarshi taraf xato anglaydi. Nima uchun? Chunki biz saq emas. Agar saq vaqtda to'p qolsam, to'g'ri tushunamiz. Men oddiy bir misol bilan tushuntirsam bu ijtimoiy jihatdagi benormallikni. Masalan, ikkimiz yo'l ketyapmiz. Ikkilimizning masalamiz o'xshash masala, lekin tanishmaymiz. Men sizni so'qib etib qoldim mesela. So'qib etsam siz avtomatik insonda tabiiylik keyiniz qaraysiz-ku. Qarash maqsadi emas, sen meni so'qib etding deb uni ushtirversiz gap qilmasingizmi? Men qoida bo'yicha qanday nima deyishim kerak? Voy xapolmang deyishim kerak qoida bo'yicha. Shunaqa siz anda aytsangizmi, agar normal bir odam bo'lsangiz, hech qisi yo'q deysiz, ketsiz. Benormal odam bo'lsangiz qanday bo'ldi yoki ijtimoiy jihat masala bo'lib qolsin qildi. Oldin qarab maqsam olmamda deysiz. Ayda kechirim so'g'a oletdimi? Demek bu benormallik. Yoki men o'zim so'qib etib sizga. Siz qarasangiz qaylaysango desak, demek bu yani ijtimoiy benormallik bo'ldi. Qoida bo'yicha qaraysango demayman, men so'qib atganga kechirim so'rashim kerak. Lekin hozir bizning Uyg'ur jamiyatiga masala shunday. Bir-birimiz so'qib etibmi, kechirim so'rmay, tang vaqirishib ketamiz. So'qilib ketganmi tillaydi, so'qib ketganmi tang tillaydi. So'qib qarab maqsam olmamda desam, men so'qib etgandan qapolma demay, bir yerim bir chikakka qo'lan chiqayaptimi, uni so'qib qo'yganga deydi. Desani qarshi tarafmi achchiq keldi. Men o'zim so'qib etib turib, kechirim so'rmay, yana qo'lan chiqib so'lamdi deydi. U bir narsa edi, shundan olib ketdi. Bizning hozir jamiyat masala tutmaydi masala. Yo'qlan bir ish. Agar qarshi taraf xato qilgan bo'lsa, kechirim so'rsa, yo'l qo'ysa, hamma yeshiladi. Tugaydi. Ammo undan olmay, bayaq men degandek, sizim kesal, men kesal bo'lgan ekan, bir-birimiz yo'l qo'ymay, bu ishlar texnik murakkab chiqib qoldi. Endi bu texnik usti chiqqandan keyin nima bo'ldi desangiz, ro'yi jihatdagi masalalar kelib chiqdi. Ro'yi jihatdagi masala texnik ig'ir masala. Ro'yi jihatdagi masala uchirgandan keyin lan nurg'ulg'an narsa xato qaraversiz, nurg'ulg'an masalani to'g'ri hal qilolmaysiz, boshqalarni to'xtamay ayblaysiz. Bundan masala qanday bo'ldi desa, butkul bir jamiyatni buzib tashlaydi. Şunlaşqa bizninki muhaciratlik asaslık mesele men cık gözettim. Asaslık bizninki yani %90 desem o hatalaşmayımız. Asaslık mesele şu ro'y besim meselesi ve ijtimoiy jihatdagi kasallik ya benormallik mesele. %10 belki jismoniy jihatdagi yoki tan jihatdagi kasalliklar bo'lishi mumkin. Vatandan kelib kelganlar mesela ba'zilarniki